سلام، وقتتان بخیر بینندگان عزیز. شما را به یک دیگر از ویدیوهایی که از راههای قشلاق ها تهیه کردیم خوش آمدید میگیم. بینندگان کانال آی تی وی، این ویدیوی ما ارتباط میگیره به راههای صعب العبور که البته این راههای بین قریه ها است و همانطور که خودتان مشاهده میکنین اینجا یکی از کوتل هایی است که مردم چندین قریه از این کوتل عبور میکنند و به یک ولسوالی میرسند و این راه خامه است، چون بیشتر راههایی که بین قریه ها وجود داره خامه است. متاسفانه خودتان هم میدانید و بیشتر مردم افغانستان میدانند که راههای بین قریه ها در چندین سال گذشته در زمان حکومت جمهوریت این راه ها ترمیم نشده و بالای این راه ها کار صورت نگرفته و حکومت فعلی هم که سرپرست و تازه است و تا هنوز از طرف حکومت فعلی هم کدام کار مشخص بالای مسیرهایی که قریه ها را با هم وصل می کند کدام کار صورت نگرفته است متاسفانه. و اینجا یکی از کوتل هایی است که یک کوتل صعب العبور است. موترها به مشکلات از این کوتل عبور می کنند. این اینجا را مشخص است که باریک است، در صورتی که یک موتر دیگه از بالا بیایه هر دو موتر در اینجا بند میمونه و روی یک موتر مجبور میشه که تا آخری که مثلا تا یک جای همواره باید لیورس بروه و این متاسفانه باعث حادثات ترافیکی نیز میشه. و من بگردن که کراسلن من بگیول کبر endi bir sabul ubur va xatarli yo'lda saybuladda endi qarang, bu yo'l ko'p borik bo'lgan. Mana shu yerdan mo'talla chiqadi, boshqa qariyalarga vasl bo'ladi va mardum necha qariyani vasl qiladi. Va mana bu ham yana bir tabiat foryob که ko'p bir zabonzad va hamma mardum faryobda tabiatini akslari bilan o'zlari ham uzoqdan kelgan bo'lmasalar ham akslarni ko'rganlar. Ammo mutaassifona bir gapda aytishim kerakki, masalan bu hamal oyining oxirlarida mana shu endi shu video sabt bo'lgan ki ko'rasizlarki o'tlar mukammal qo'ygan ki voqean mardum nigaron, chun o'sha quruq yil kelishi bilan endi shu dayma mardum desa, endi shu mardumi ki dashtlarga yashaydi, zaminlari hammasi dayma bo'lgan. Dayma va mana bu chimo'tlar, bu tabiatlar hammasi yog'inga bog'liq. Dar suratki yog'in bo'lmasa va mana bunday hamma loyida o'tlar mana bunday qo'yadi. Mana ko'rasizlarki, mana shu tabiat faryobga necha kun oldin sarsabz hamma viloyatlarda ustiga va boshqa viloyatlardan bu yerlarga gardishganlar keladi. Mutaassifona ki mana ko'rib turibsizlar, bu o'tlar endi qo'ymoqda va qo'yibdi. Aksar o'tlar qo'yibdi va bug'doylar ham yog'in yog'magani sabab bug'doylar ham shunday bir holatga desam ki yog'in kam bo'lgan, bug'doylar ham taqriban qo'ymoqda. Mana bu yerda cho'pon bor, cho'ponlar bor, qo'ylar bor. Ki men hozir yog'ladim bu qo'ylarga va mumkin shu yerda to'xtasam. Aziz va qadrli ko'ruvchilar, o'shandayki yo'llardan va o'tlar va tabiat borasiga suhbat qildik va ularni tasvirga kashalladik. Endi esa bizlar shu bug'doylar ekilgan tomon o'tdik. Bu mantaqalar bor edi, alabchar va molchar bu narsalarga edi. Hozir esa
endi keldik mana bu soyla, bu xolis shu mardimda. U taraf bahor yurti va bu taraf ham shu mana bu mantiqalar ham mollarini o'zlariga bug'doy ekadilar, dayma zaminlar ki bularni hosilotini oladilar va bularni yaxshi tasvirlar inshaalloh sizlarga tasvir olaman u sizlarga xizmatlaringizga qo'yaman. Mana bug'doylar har yil mana bu mantiqani bug'doylari mashalloh ko'p bir endi dayma bug'doy bular bu vaqtga ko'p bir holati rushdga va holati ki yaxshi bo'lish tomonga boya harakat qilsa edi. Ta'sir bilanki mana shu yog'ingarchiliklar kam bo'lgani sabab mana bug'doylar mana bunday bir vaziyatga bo'lgan. Bismillahirrahmanirrahim. Biram ko'p xatarnoq bir yo'l ekan. Boyat bu yo'ldan yensa, bu yo'ldan boyat yensa. Bu yo'llar bu mantiqalar yaxshi o't bo'lgan uchun mol kelmaydi. Injo xori xosha va alaf bisyor خوب شده و خوب رویده، به خاطر که در این منطقه مواشی برای چریدن اینجا نمیه، اما خاطر علف زیاد شده و طبیعت است و سبز است و بهار است، اما متاسفانه خشکسالی و کم بارشی کمی سبب شده این رقم گندما و درستی نشه و ما هم میخوایم که از این طبیعت استفاده کنیم، از این منطقه، از این کوتل باید گذر بکنیم، عبور بکنیم. خب bu endi xolis bug'doy bo'lgan o'sha dayma zaminlar. Har yili mardum mana bu zaminlardan voqean o'sha yiraylardagidek bug'doy va samon olar edilar, ya'ni ko'p yaxshi bug'doy samon olar edilar va o'sha xushkisonlik, quruqlik bo'lmagan yillarga bularni mardum qan ko'p nima oladi, buradan ko'p hosilot oladilar. Ammo ta'sir bilan bu yil mana o'zlaringiz ko'rgandek bu yil bug'doylar uncha ko'p bo'la bir yaxshi bir vaziyatga emas. Bug'doylar yaxshi bir vaziyatga emas va o'tlar ham taqriban ko'yib bormoqda. این منطقه بهار یورت مردم دشت نشین است که در فصل بهار از قشلاقشان کوچ میکنن و در این منطقه ساکن میشن و اینجا مالایشان هم میارن. ماشاءالله امسال در حالی که بارندگی کم شده و علف ها ماه ثور نرسیده در حال از بین رفتن است، اما گیاه اسپند ماشاءالله خوب رشد کرده و چیزی که سرسبز دیده میشه تنها همین گیاه اسپند است. و اینجا هم چاه آب است، چاه آب مشاهده میکنین. این چاه آب شور داره، متاسفانه این منطقه ای چاه آب شور داره، فقط برای مواشی از این استفاده میکنن و مواشی هم مجبورن از این آب می نوشه، به خاطر که
در دشت ها، در منطقه‌ای که دشت است در اینجا آب شیرین پیدا نمیشه. هر ساله و سالایی که خشکسالی نیاید، مواشی در این منطقه تا ماهای جوزا سرطان آب شیرین می نوشه. از آب باران در حوضچه ها، در جویچه ها، در چقوریه ها جمع میشه، از این آبای شیرین استفاده میکنن. اما امسال متاسفانه بارندگی خیلی کم شده و علف هم در حال نابودی است و آب هم جمع نشده. ماه ثور نرسیده مواشی از آب شور استفاده میکنن.